Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda multi-table insert haqida o'rganishda davom etamiz. Insert oldi yaxshiroq tushunishimiz uchun yana bitta misolimiz bor. Oracle'da o'rnatgan vaqtimizda birlamchi userlar bor, bittasi HR degan user. Mana buni yozdilar. HR. Parol ham xuddi shunday, HR degan parol. Buni ichida qancha jadvallari bor. Hozir biz ayni vaqtda ishlab turgan system degan userda biz ishlatmayotgan, o'zimiz ahamiyat bermaydigan jadvallarimiz ham nihoyatda ko'p. Ularga biz hozir ishimiz tushmayapti. Chunki biz Oracle'da SQL asoslarini o'rganyapmiz, hali chuqurlashganimiz yo'q. Hozir ko'radigan bo'lsak, so'rovimizni yurgizsak, umuman ahamiyat bermagan, borligini ham bilmaydigan shuncha jadvallarimiz bor bizda. Miqdorni bilish uchun mana bu joyda count deb yozib qo'ysak ham bizga ko'rsatib beraveradi. 204 ta jadvalimiz bor ekan hozir. Biz murojaat qilishimiz mumkin bo'lgan. Bu system degan userni ichida, system degan userga biz connect bo'lganmiz. Eng birinchi darsimizda shuni ishlatib yuribmiz mana systemga connect bo'lgan. Undan tashqari hozir aytganim HR degan user ham bor. HR degan userga ulanish uchun mana buni bosishimiz kerak. Lekin birlamchi holatda unknown bo'lmagan holatda bo'ladi bu narsa. Ulanib ko'rishimiz mumkin. Lekin baribir sistemamiz xatolik beradi. Test desak, account is locked deyapti. Account qulflangan deyapti. O'zi bor, lekin qulflanib holatda turibdi. Undan biz foydalanmaymiz. Biz buni qulfini yechib qo'yishimiz uchun shu buyruqni yozishimiz kerak. Endi HR degan yuzaga kirishimiz ham mumkin. New connection qilaman mana bu joyga. Nomini HR deb qo'yaylik. Username ham HR, paroli ham HR dedi. Endi mana success deyapti. Save password qo'yaman. Connect desam endi HR ga connect bo'ladi. Endi bu joyga hozirgi so'rovimizni beradigan bo'lsak, mana. Hammasi bo'lib 7 ta tablitsa bor ekan xolos. Bu 7 ta tablitsa Oracle o'rnatilgan vaqtda birlamchi holatda o'z-o'zidan yasaladigan jadvallar bo'ladi. Bu jadvallarga biz o'rganish uchun murojaat qilib, o'zimiz istagan narsalarni sinab ko'rishimiz mumkin. Endi hozir employees degan jadvalda ishda nimalar borligini ko'ramiz. Avvalo u jadvalni strukturasini ko'rib olsak, ushbu ustunlari bor ekan ichida mana. Employees degani o'zi xodimlar degani. Bu jadvalni ichida ushbu ko'rinib turgan ma'lumot bor ekan. Hammasi bo'lib ma'lumotlarimiz nechtaligini bilmoqchi bo'lsak, esinglarda bo'lsa mana bu joyga count deb yozishimiz kerak edi. Ko'rsak mana hammasi bo'lib 107 qator ma'lumotlar bor ekan. Bularda ichida ma'lumotlarda orasida maoshi degan ustuni ham bor. Biz hozir maoshiga ko'ra xodimlarni 3 guruhga ajratib, 3 ta alohida jadvalga yozmoqchimiz. Eng katta maosh oladiganlarda alohida, 10 mingdan kichik, 3 mingdan kattalarda o'rtacha maosh oladiganlar deb alohida jadvalga yozamiz. Maoshi 3 mingdan kamlarda alohida jadvalga yozamiz. Avvalambor strukturasi employees bilan bir xil bo'lgan 3 ta jadval yasab olishimiz kerak. Ichida hech qanaqangi ma'lumot bo'lmasligi kerak. Uchalasini belgilab olib F5 deb bossam top earners, mid earners, low earners, created deyapti, yasaldi deyapti. Disk deb yozib ko'rsak, ustunlarni soni va ularni tiplari employees bilan bir xil bo'lib chiqaveradi. Ichidagi narsalarni menga ko'rsatgin desam, hech narsa ko'rsatmaydi. Mid earners, low earnerslar ham xuddi shunday. Xullas, endi biz hozir o'zimizga kerakli bo'lgan uchala jadvalni ham yasab oldik. Endi insert all yordamida xodimlar ya'ni employees degan jadvalni ichidagi ma'lumotlarni guruhlarga ajratib, uchala jadval ichiga yozishimiz qoldi. So'rovimizni endi yurgizib ko'rsak, 107 qator qo'shildi deyapti. Aslida employees jadvalining ichidagi hamma yozuvlarni soni shuncha edi. Shuncha yozuvni hammasi 3 ta guruhga ajratilib, alohida 3 ta jadvalga yozildi. Buning salari 3 mingdan kichik bo'lsa deb shart qo'ymasdan mana shu joyga else deb yozsak ham natija bir xil chiqaveradi. Endi uchala guruhga biz ma'lumotlarni ajratib, alohida qilib yozib oldik. Bularni yana istasak ko'rishimiz ham mumkin. Mana maoshi 10 ming bo'lganlar eng tepada, maoshi 24 ming bo'lgani eng pastda chiqyapti. Mid earnerslarni ko'rsatgan desam ham ko'rsatib beraveradi. Maoshi 3 ming ekan, eng pasti, eng tepasi 9600, 10 mingdan past ekan. Maoshi past xodimlarni menga ko'rsatib bergan desam, ularni ham ko'rsatib beradi. Hammasi 24 ta odam ekan. Oylar 2400, eng kattasiniki 2900, 3 mingdan pastlari. Insert first degan narsa ham bor. Uni o'rganish uchun avvalo mana bu jadvalning ichidagi ma'lumotlarni o'chirib chiqamiz.
insert first deyman. Xuddi insert all ga o'xshab ishlayveradi. Lekin shart ko'rsatayotgan vaqtda hammasini alohida alohida aytib chiqish shart emas. Shartni tepadan boshlab tartiblab ko'rsatsak, o'sha tartibda o'zi ishlab ketaveradi. Pastdagi so'rovdan bitta alohida to'plam hosil qilyapti. O'sha to'plamning ichidan eng birinchi shartga javob beradigan holatlariga ko'ra biz ko'rsatgan ishni bajaradi. Undan keyin ajratib olib tashlaydi. Keyin ikkinchi shart o'tadi. O'sha shartga javob bera oladiganlarni alohida qilib olib qo'yib, biz ko'rsatgan amalni bajaradi, biz ko'rsatgan jadvalga yozadi, ya'ni va hokazo. Shartlarni tepadan boshlab ko'rib kelaveradi. Hozirgi ishimizni biz bajartirishimiz uchun insert first deymizda 10 000 dan katta bo'lsa, u holda top earners ga yoz deymiz. 3 000 dan katta yoki teng bo'lsa, u holda mid earners ga yoz deymiz. 0 dan katta bo'lsa, low earners ga yoz deymiz. Yurgizsak 107 qator ma'lumot yozildi deyapti. Endi yana ma'lumotlar sonini ko'ramiz. Qarasak, mana birinchisidan 19, ikkinchisidan 64, undan keyingisidan 24 chiqibdi. Tepadan 19, 64, 24 edi. Bundan oldingi yozgan so'rovimiz bilan ikkalasining natijasi bir xil bo'ldi. Agar biz shu joyga insert first demasdan insert all deb qo'yganimizda umuman boshqacha natija kelib chiqadi. Top earners 10 000 dan baland yoki 10 000 ga teng oylik oladigan xodimlarni yozib chiqardi. Mid earners ga o'rtacha oylik oladigan xodimlarni jadvaliga oyligi 3 000 dan baland yoki unga teng bo'lganlarni yozib, uning ichida 10 000 dan baland yoki tenglarni ham kirgizib yubordi. Endi oyligi 0 dan katta bo'lganlarni yozgin degan xonamizga hammasini yozib yubordi. Endi biz insert first deb qo'ygan bo'lganligimiz uchun ishni tepadan boshlab bajarib kelyapti. Avvalgi shartga javob beradigan holatlarda ishni bajarib bo'lgandan keyin 10 000 dan baland oylik oladigan xodimlarni mana bu to'plamning ichidan o'chirib olyapti. 10 000 dan baland oylik oladigan odamlar bu to'plamning ichida qolmayapti shuning uchun. Qolmagandan keyin 3 000 dan baland oylik oladigan xodimlarni alohida jadvalga yozgan vaqtimizda buning ichiga 10 000 dan baland oylik oladiganlar kirmayapti. Sababi ular o'chib ketganda. Demak, shartlarni tepadan boshlab pastga qarab bajarib kelar ekan, shartni qanoatlantiradigan holatlarda o'sha to'plamni shartni qanoatlantiradigan to'plamlarni o'chirib tashlar ekan. Shuning uchun ham oyligi 0 dan balandlarni low earners ga yoz desak, uning ichiga haligi qolgan 3 000 dan pastlar yozilyapti xolos. Oyligi 3 000 dan katta yoki tenglarni yozgin desak, buning ichida 10 000 dan pastlari qolyapti xolos. Chunki 10 000 dan baland yoki tenglarni biz amalda bajarib o'chirib olyapmiz. Insert first deganimizda shunaqangi tartibda ishlaydi bu narsa. Insert first hamda insert all va ularni farqini sizlarga tushuntira oldim degan umiddaman. Boshqa narsalar haqida xudo xolasa keyingi darsimizda yana gaplashishda davom etamiz. Ungacha esa xayr, salomat bo'linglar.